Hozirgi kunda mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlar va xotin-qizlarga ko'rsatilayotgan e'tibor tufayli qalbimizdagi orzularimiz, rejalarimiz ulkanlashib bormoqda. Ayolga ko'p narsa kerak emas. Bir chimdim mehrga shunchalar cheksiz mehr va e'tibor bilan javob beradiki, uning bag'ri kengligi, kechirimliligi, jasorati va shijoatiga tan bermay ilojingiz yo'q. Jizzax shahrida joylashgan Lavanda go'zallik salonining mohir dizaynerlari, qo'li gul vizajistlari, ipchil va chaqqon sartaroshlari sizga tez va yuqori sifatli servis xizmatini ko'rsatishga tayyor. Shuningdek, u yerda ortiqcha vazndan qutulish uchun maxsus spa salonlar, sog'lomlashtiruvchi shifobaxsh giyohlar, damlamalari, massaj, oliy toifali kosmetolog xizmatlari sizga muntazir. Xon Samarqand viloyati Samarqand tumanidagi Ipakchi mahallasida ziyolilar oilasida dunyoga keldi. Botir ota va Muazzamxon onaning 3 nafar farzandi bor. Ular ota-ona o'g'itlari, ularning bergan ta'lim-tarbiyasi bizga hamisha yo'llarimizni yo'lchi yulduzdek yoritib turdi deya qalblarda shukronalik tuyg'usi ila ulg'aydilar. Zero har bir inson uchun hayotda kim bo'lishdan qat'iy nazar olijanoblik, odamiylik hislatlarimiz. Zamini baribir biz voyaga yetgan oila, bizni oq yuvib, oq tarab katta qilgan mehri daryo ota-onamiz bo'lib qolaveradi. Ayol oilamiz ko'rki, quvonchi, fayzu farishtasi, xonadonlarimiz chiroqboni. Umuman aytganda, jamiyatning faol a'zosi. U qayerda faoliyat yuritmasin, onalik mehru muhabbati bilan, e'tibori bilan elda aziz bo'ladi. Loloxon Jizzax shahridagi 29-sonli mehribonlik uyida hamshira bo'lib ishlab yurgan kezlarda ko'ngli o'ksik bolajonlarga qilgan g'amxo'rligini tarbiyalanuvchilar haligacha yaxshi xotiralar bilan eslaydilar. Zero insondan qoladigan ezgu amal bu yaxshilikdir. Mana o'sha yerda katta bo'lganimdan beri mana Lola opani taniyman-ki, ismini taniganimdan beri bizga juda ham mehribon bo'lganlar. Onamiz o'rnida ona bo'lganlar. Endi otamiz o'rnida ota bo'lganlar deb aytsam ham to'g'ri bo'ladi. Hamma vaqt kechki vaqt darsimizni qilib bo'lganimizdan keyin oldilariga borardik. Masamiz bo'lmaganda dorilab berardilar. Stimulanzo ulchardilar, keyin ozgina
uxlaş vaqt bo'lardi. Uxlaş vaqtidan oldin birla xonamizga kelardilar, birla hangama qilib o'tirardik. Hazil huzurlar qilib o'tirardik. Shunaqa voqealar ham bo'lgan. Keyin lagerda esa tog'larga pahotlar, pahot qilardi. Ya'ni sayr, katta sayr deylardi o'sha paytlari. Bizlar biz bilan birla chiqardilar. Kelinni mana shu yerdan salonimizdan chiqaramiz. Kelin ko'ylaklar olib kelganimda shu yerdan kelin ko'ylak kiyadi vizajistlarimiz, qizlarimiz kelinni o'z qo'lim bilan, qizlarim bilan chiqaraman. Xudo xohlasa o'sha kunlarga yetishsak kelin shu yerdan ko'ylak kiyadi. Rahmat sizga. Nasib bo'lsa o'sha kunlarga erishish. Tadbirkorlikni boshlashdan oldin men mehribonlik uyida ishlaganman. Bolalarimizni hammasini juda ham yaxshi ko'rganman. O'z farzandimdek ko'rganman. Chunki o joyda bolalar mehrga zo'r deb bilardim. Ertalab ishga borsam, qizlarim bor edi, hammasi yugurib kelardi, onajon deb kelardi oldimga. Men o'shandan g'ururlanganman. Mana bugun juda ham xursandman. Mana o'g'lim Islomjon meni tabriklagani kelibdi. Menga bu juda ham xursand bo'ldim buni kelganidan. Eslaysanmi? Har kun kechqurun oldilaringga kirib isitmalaringni o'lchardim. Keyin so'rardim sandan, nima bo'libdi senga desam hazillashardin. Onajon, hammasi yaxshi deb. Keyin lager davrimizni eslasang, lagerda biz bo'lardik. Zominda lagerda bo'lamiz, bizim mehribonlik uyimizda lageri zominda joylashgan. O'sha yerga 3 oy 3 oy ketamiz. Mani bularni o'z farzandimdek ko'rishga harakat qilganman. Mana hozir men o'sha mehribonlik uyida ishlamayman, lekin bolalarim hozirgacha kelib bu yerdan meni xabar olib ketishadi. Men shundan xursandman. O'g'lim ham bu o'sha bolalar bilan tengdosh. Biza o'sha yerda ishga borganimda o'g'lim ham men bilan borardi. Bularni aka-ukalarday ko'rgan. Shuning uchun bular hozirgacha aka-ukaday bir-birlarini so'rab turishadi. Shuning uchun men juda ham xursandman. Meni shunchalik bitta emas, meni hamma vaqt 100 ta farzandim bo'lgan. 101-inchisi o'zimni farzandim bo'lgan. Hamma so'rashsa, nechta farzandingiz bor deysa, men 101 desam, hamma qarab tushunmasdi. Nima uchun shu savolni aytibsiz deb. Lekin men hamma vaqt aytardim, men shu joyda ishlayman. Bolalarni hammasini juda ham yaxshi ko'raman. Bolalarimni o'zimni bolalarimdek ko'raman. Deb o'shanaqa bularni o'zim farzandimdek ko'rganman. Soch ko'rk zinat, uni parvarish qilish millatning kiyinish uslubi, madaniyatiga mos ravishda turmaklash uchun ham san'atkorona yondashish kerak. Vizajist va stilistlarimiz ana shu tamoyillarni targ'ib qilib, go'zallik yaratadilar, dedi bizning suhbatdoshimiz. Taram prezidentimiz tadbirkorlarga juda ham katta imkoniyat berdilar. Men u kishining gaplarini eshitganimda tadbirkorlikka ikkita insonni ishga olib ishlatgan odamni bag'rimga bosqim keladilar deb aytgan gaplariga men juda ham ko'rib g'ururlanib shu ishni boshlashga qaror qildim. Yurtimizda ayollarimiz juda ham ko'p ishlashadi. Shularni dam oltirib kelib ishdan keyin bemalol dam olishlarini xohladim. Hozirgi kunda mana shu salonimizda, maishiy xizmatimizda 20 ta ayollarimiz ishlaydi. Shu qizlarni qatorida men o'zim ham baravariga bular bilan yon boshida turib ishlashdi.
orzu qilgan edim. Mana hozir mana shu kecha kunduzda bular bilan yonma-yon ishlayapman. Yuqori sifatli servis xizmatlarini ko'rsatishga harakat qilamiz va shunga intilamiz. Muhtaram yurtboshimiz shuncha ayol tadbirkorlarga ishonch bildiribdilar. Bizlar ham shuncha ishonchlarini oqlashga harakat qilamiz. Har bir kuni bizga bir olam yangiliklar taqdim etadi. Fikrlar, harakatlanish uchun g'oyalar beradi dedi bizning qahramonimiz. Salomatlik baxt, salomatlik boylik, tinch osuda yashash, o'zingiz istaganingizdek yashash degandir. Tanangiz sog'lom bo'lmasa, baxtli ham, sog' ham bo'la olmaysiz. Jismoniy va ma'naviy salomatlik umumiy farovonlik uchun shu qadar muhim sanaladi. Shuning uchun ham ayollarimiz doimo o'zlariga e'tiborli bo'lishlari lozim, dedi suhbatdoshimiz. Bitta farzandim bor. Jizzaxda Umid litseyda o'qiydi, 9-sinfda. Shu o'g'lim shu kollejda o'qiganidan men juda ham g'ururlanaman. Yonimda turib, menga qanot bo'lishini xohlayman va orzu qilaman. Yurtimizga kerakli inson bo'lishiga harakat qilaman o'g'limni. Shu kecha kunduzda meni dunyoga keltirib shu darajaga yetkazgan onajonimga juda ham katta rahmat aytaman. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Onajonim har vaqt yonimda bo'lsinlar. Dadam juda ham shunaqa inson bo'lganlar, mahallamizda har kuni bizni eshigimiz taqillamagan kuni bo'lmagan. Dadamni har kun hozir shu kecha kunduzgacha so'rab kelishadi. Dadamlar o'tgan yili vafot etdilar. Dadajonimni hamma hislatini hurmat qilganman, chunki juda ham yaxshi inson bo'lganlar. Dunyoda bitta ayol qolsa ham zargarga ish topiladi degan naql bor. Bugungi davrda dizayner, stilist, sartaroshlik, pedikyur, manikyur, spa salonlar mutaxassislarga bo'lgan talab kundan-kunga ortib bormoqda. Chunki ayollarimiz doimo orasida go'zal bo'lib ko'rinishni istashadi va bunga imkoniyatlar yetarli. Fikrim bo'yicha hozirgi ayollarimiz juda ham uddaburon. Hozir kompyuter texnologiyalarimiz juda rivojlanyapti, internetlar rivojlanyapti. O'sha kompyuterni bilib, o'z sohasini mukammal bilish kerak deb o'ylayman. Chunki hozirgi shu kecha kunduzimizda prezidentimiz ayollarimizga juda ham ko'p imkoniyat beribdilar. Mana shu kecha kunduzda o'zimizda Jizzax shahrida tadbirkor ayol degan o'qishga meni ham taklif qilishdi. Men ham bordim unga. Borganimda men o'sha narsa darslardan qarab turib
o'sha narsani maqsad qildimki, men hozirgi zamonaviy va hamma narsani o'z ishida mukammal bilayotgan tadbirkor ayol bo'lishga harakat qilaman. Kelajakda rejalarim, xudo xohlasa, mana bu yerda yana kelin liboslarini olib kelish va yana milliy ko'ylaklarimizni, milliyligimizni olib kirish maqsadim. O'zimizni milliyliklarni, milliy kelinchaklarni, narsalarini, kiyimlarini olib kelib, sherga qo'ymoqchiman va yana tadbirkorligimni bundan-da kengroq kengaytirmoqchiman. Bizlarda Diamond firmasi homiyimiz. Yanada homiylik qilaman. Kengaytiringlar deb aytibdilar. Shunga kengaytirmoqchi biza. Ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturida ham ayollar masalasiga oid vazifalar alohida belgilangani diqqatga sazovordir. Chunonchi unga muvofiq kasbga o'qish istagini bildirgan yolg'iz va ko'p bolali ayollar uchun kundalik hayotda ehtiyoj yuqori bo'lgan sohalar, jumladan maishiy xizmat ko'rsatish sohalari, sartaroshlik, tikuvchilik, pazandalik va boshqa yo'nalishlar bo'yicha kadrlar tayyorlashga e'tibor kuchaydi. Har bir mamlakat aholisining servis xizmatiga bo'lgan ehtiyoji, ularning turmush darajasi va yashash sifatini ko'rsatib turadi. Yildan yilga xotin-qizlarimizning sifatli servis xizmatiga bo'lgan ehtiyojlari, talablari ortib bormoqda. Zero hunar egasining noni butun, ro'zg'ori to'kis, oilasi esa farovon bo'ladi. Thank you.